Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Toshkent viloyati Bo'ka tumanidagi obyektimizga gibkiy kameralarimizni yopishtirishni boshlab yuborganmiz do'stlar. Qanchalik darajada chiqyapti ko'rib, ustakalarimiz mahoratlariga, mehnatlariga baho berib kommentariy yozib qo'yasizlar do'stlar. Toshkent viloyati Bo'ka tumanida bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab turgan yurtdoshlarimiz ushbu obyektga kelib o'zlaring ko'rishlari mumkin jarayonlarimizda. Aziz yurtdoshlar, gibkiy kameraga qiziquvchilar ekrandagi chiqib turgan raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. Qo'ldan kelgancha ma'lumotni berib o'tamiz do'stlar. Tez kunlarda xudo xolasa to'liq videolarni kanalimizga joylaymiz. Bizdan uzoqlashmanglar do'stlar. Yana bir obyektimizda ishlar qizg'in ketyapti, ko'rib turibsizlar do'stlar. Yo'qsa ustakalarimiz mehnatlariga, mahoratlariga baho berib kommentariy yozib qoldiringlar do'stlar. Ushbu xonadonimizni manziliga kelsak, Sirdaryoning Gulistonida joylashgan. Biz ishlarimizni muntazam kuzatib, qo'llab-quvvatlab boryapti turgan Sirdaryodagi yurtdoshlarimiz ushbu manzilga kelib, o'zlaring ko'zlaring bilan ko'rishlari mumkin. Telefon qilsalaring lokatsiyalarini tashlab beramiz ushbu xonadonimiz do'stlar. Do'stlar, bizdan uzoqlashmanglar. Ushbu xonadonimizdan to'liq bitgandan keyin bir chiroyli video syomka qilib sizlar bilan bo'lishaman. Biz hozirda O'zbekiston bo'ylab ish faoliyatimizni olib boryapmiz do'stlar. Qiziqqanlar ekrandagi chiqib turgan raqamlarga murojaat qilishlari mumkin. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasida joylashgan. Do'stlar, biz har doimgidek xizmatlaringdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda charchamanglar.